Boshlang'ich $900 bilan mana shu 2007-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti'miz halol nasib savdoga berilyapti. Akalar, kanalga yangi bo'lsanglar obuna bo'lib qo'shingizdan chiqmasin. Bunaqa mashinalarni esinglarda bo'lsa, 2013-2014larni oylik to'lov kamida 400, 450, ja bo'lmasa $350 dan chiqardi. Akalar, oylik to'lovi ham maza. Boshiga $900 berasiz, oylik to'lov keladigan bo'lsa $300 dan 26 oyga qilib berishga berishyapti akalar. Obzor qilib beramiz. Yili 2007 akalar. Yesha deydi bu mashinani. Akalar, endi yangi kirib kelayotgan koreyskiy variantlaridan. Akalar, bular 2 motor. Ishonasizmi, 2 motor. Lekin texpasportda 1.8 yozilgan. Bemalol agar ishonmasangiz, bemalol kelib motorlarni tekshirib olsangiz bo'ladi akalar. Ketdik, obzor qilib beramiz. Yil 2007 ko'rib turgan bo'lsanglar, faralari yaxshi holatda, balon holatlari ham juda ham yaxshi. Mashinamizni 3-4 detalda kraskalari bor ekan akalar. Tomi shumka qilingan, lekin akam aytayotdilar, ichida o'tirsangiz deyaptilar. Paki shumka deb mashinada o'tirasiz deyaptilar. Holati lekin asli zo'r ekan akalar. Apshipkalari yaxshi holatda, yaxshi chexollar taqilgan, poliklari yaxshi holatda, o'zini ham naqarolari. Xo'p, 308 ming kilometr yurgan ekan. Mashinamiz mexanika, CD nabagrev, yaxshi mejigar pulti, test monitorlarigacha bor. Assemblerlari ham yaxshi ishlaydi deyaptilar akalar. Xo'p, tarpetgan ustiga ham yaxshi chexollar, ochkilari ham bemalol gaplashib o'rsangiz bo'ladi. Orqasida eng glavniysi gazlarigacha bor ekanlar. Nima faqat Toshkent shahar, Toshkent viloyati demayman akalar. Gapingiz so'zingizga to'g'ri kelsa, berib olaman deyaptilar akalar. Egalar, o'zlariga aytib o'tirmang. Xullas, kelib ko'ringlar inshaalloh. Bitta haydab ko'ringlar. Yo'qsa baraka qilsangiz bo'ladi. Boshiga $900 berasiz, oylik to'lov keladigan bo'lsa $300 dan 26 oyga qilib berishga berishyapti. Bunaqasi kamdan kam akalar. Maslahatim bosib oling. Xullas, degan nomerlarni qoldirdim, aloqaga chiqinglar. Mana shunaqa zo'r Lacetti qidirgan tog'alarga bu yon jo'natib qo'yishingizdan chiqmasa akalar. Joningiz sog' bo'lsa, o'zingizlar qilasiz.